rahbarlarimiz barchalaringizni yana bir bor tabriklayman. Tuman hokimi qo'lidan mana munosib mehnati taqdirlangan muhtaram prezidentimiz tomonidan tasdiqlangan guvohnomani mukofotladilar. Sizlar charchamanglar, el yurtga xizmat qilib, bundan ham katta hukumat davlat mukofotlariga sazovor bo'lasizlar. Yana bir marta hamrohlaringizni tabriklaymiz, o'zlaringizga mustahkam sihat salomatlik, ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Mana bugun bizlarga muhtaram prezidentimiz nomidan mehr saxovat medali taqdim etildi. Bundan juda ham men xursandman. Shu pandemiya davrida qilgan mehnatlarimizni yuksak baholangani uchun bizlar juda ham xursandmiz. Keyingi faoliyatlarimiz bor kuch-quvvatimiz bilan ishlashimizga va'da beraman. Barchamizga ma'lumki, 2020 yil butun dunyoga, ya'ni mamlakatimizga kirib kelgan pandemiya tufayli biz kichkinagina ko'rsatgan yordamimiz evaziga hurmatimiz yurtboshimiz Shavkat Miromonovich bizga ko'rsatgan yordamlari, bizga ko'rsatgan ishonchi va biz kichkinagina sanagan xizmatimiz e'tirofiga ko'krak nishonasiga sazovor bo'lib turgan ekanmiz. Biz bundan juda ham xursandmiz. Bundan keyingi bildirgan ishonchlarini albatta qo'limiz ko'ksimizda, boshimiz ko'kka tekkuncha xizmatini qilamiz. Bundan keyingi ko'rsatgan e'tiroflari va bu bilan belgilangan ko'krak nishonasi barcha yoshlarimizga nasib qilsin. Ilohim, bunda yomon kunlar yurtimizdan va butun dunyodan chiqib ketishini ko'nglimiz bilan xohlagan bo'lamiz.